Kun xabari. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi va huquqbuzarliklar profilaktikasi xodimlari tomonidan fuqarolarga tegishli bo'lgan qurollarning saqlanishi va ulardan foydalanish ustidan nazoratni kuchaytirish, qurol bilan bog'liq noxush holatlarni oldini olish bo'yicha tadbirlarning samaradorligini oshirish maqsadida viloyat hududida qurol maxsus profilaktik tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolar tomonidan shaxsiy qurol va uning o'q-dorilarini saqlash va foydalanish tartiblariga rioya etilishini tekshirish, ishonchli saqlanishiga to'sqinlik qiluvchi shart-sharoitlarning bartaraf etilishini ta'minlash, jinoyat va baxtsiz hodisalarning yuzaga kelishiga zamin yaratuvchi omillarni barvaqt aniqlash va ularni oldini olishga qaratilgan maqsadli tadbirlarni o'tkazish hamda aniqlangan kamchiliklar bo'yicha o'z vaqtida belgilangan chora-tadbirlarni ko'rishdan iborat. İçki işlər orqanları xüsabıda bolgan ov kuralıgı iki şəxslərini kural və oqdarlarını saklaş qaydalərgə raya edilgənligini teşkirilib, ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Saklash va olib yurish qoidalarini buzgan ov quroliga ega shaxslarga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. O'zbekiston Respublikasining 2019-yil 29-iyuldagi qurol to'g'risidagi 550-sonli qonuni ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat hududida fuqarolarga tegishli bo'lgan qurollarning saqlanishi va ulardan foydalanishi ustidan nazoratni kuchaytirish, qurol bilan bog'liq turli noxush holatlarning oldini olish bo'yicha qurol maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolar tomonidan shaxsiy qurol va uning o'q-dorilarini saqlash hamda foydalanishi tartiblariga rioya etilishini tekshirish, ishonchli saqlanishga to'sqinlik qiluvchi shart-sharoitlarni bartaraf etish, jinoyat va baxtsiz hodisalarning yuzaga kelishiga zamin yaratuvchi omillarni barvaqt aniqlash hamda aniqlangan kamchiliklar bo'yicha o'z vaqtida amaliy choralar ko'rishdan iborat. Shuningdek, viloyat hududida mavjud bo'lgan ixtisoslashtirilgan ovchilik do'konida ov qurollar, ularning o'q-dorilarini saqlash tartiblari yana bir bor o'rganilib, o'q otar qurollar va ularning o'q-dorilarini savdo qilish qoidalari bo'yicha tushuntirishlar berildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-moddasi qurol, o'q-dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalariga qonunga xilof ravishda egalik qilish, tegishli ruxsatnomasiz o'qotar qurol, shuningdek o'q-dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalari tayyorlash, olish, olib yurish, saqlash, olib o'tish yoki jo'natish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha miqdorda jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakatlar takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan sodir etilgan bo'lsa, 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'q otar qurolni, o'q-dorilarni, portlovchi moddalarni yoki portlash qurilmalarini o'tkazish 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ushbu moddada nazarda tutilgan buyumlarni o'z ixtiyori bilan topshirgan shaxs javobgarlikdan ozod qilinadi. Qurol bilan bog'liq ma'lumotlarga ega bo'lgan fuqarolar viloyat ichki ishlar boshqarmasining 62 kodi bilan 223-02-63 yoki qisqa raqamlar bilan 102 raqamiga, viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasining 62 kodi bilan 224-52-07 ishonch telefonlariga murojaat qilishingiz so'raladi. Kun xabari.